The relationship was still quite. Bu jangari guruh o'rtasidagi aloqalar shu paytgacha anchayin mustahkam. Tan olish kerak, haqqoniy tarmoq sifatida keng ildiz otgan. Qolgan jangari guruhlar orasidan nisbatan yirigi. Sharoitga qarab ular bilan bemalol ittifoqchilikka kirisha olgan guruh. Asoschisi Jaloliddin Haqqoniyning o'limi hozir tarmoq uchun jiddiy yo'qotish bo'lmasligi mumkin. So'nggi bir necha yildan buyon tarmoqqa uning o'g'li Sirojiddin Haqqoniy boshchilik qilib kelgan. U Afg'oniston Taliban harakati liderining muovini ham bo'ladi. Jaloliddin Haqqoniy tarmoq asoschisi va ilk lideri sifatida yodda qolishi tabiiy, ammo uning o'limi tarmoqning faoliyatini izdan chiqarish darajasida katta ta'sirga ega voqelik bo'lmaydi. Bu Haqqoniy tarmog'ining o'zbek jangari guruhlari bilan aloqasi ittifoqchiligiga ham to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qilmaydi. Tarmoq uzoq yillar davomida o'zining qanchalar jangari ekanini amalda isbotlab kelgan. Taliban harakatining eng qudratli, sobit va yaxlit bo'lagi. Shunday ekan, bunga o'xshash guruhlar bilan qandaydir aloqada bo'lish sizga o'zingizda bo'lmagan jangari qudratga ega bo'lish imkonini beradi. Groups in Uzbekistan and elsewhere.